klip maker, rejissyor Sanjar Makarimov ilk bor turmush o'rtog'i Ruxshona bilan ajrashishining sababini oshkor qildi. Ular 7 yil birga hayot kechirgan, biroq juftlik 2021-yil 6-sentyabrdan buyon birga yashamayapti. Sanjar Makarimov xotini Ruxshonaning qing'ir ishlarini bilib qolgach, u bilan ajrashishga qat'iy qaror qilganini va shu zahoti uni bola tilidan ko'rsatuvdan haydaganini ta'kidladi. Oradan bir oy vaqt o'tgach, u yangi boshlovchi uchun casting e'lon qilgan. Undan Aziza Yoqubova muvaffaqiyatli o'tgan. Biroq aktrisa boshida taklifni rad etgan. Sanjar Makarimov hamma voqeani tushuntirgach, Aziza Yoqubovaning shaxsan o'zi Ruxshonadan ruxsat so'ragan. 2021-yil oktyabr oyining boshlarida bola tilidan ko'rsatuvi yana o'z faoliyatini davom ettirgan. Men Makarimov Sanjar yuqoridagi manzilda yashayman. 1994-yilda tug'ilgan Makarimov va Ruxshona bilan 7 yil birga turmushda yashadik. Hozirda ajrashish sud jarayonidamiz. 2021-yilning 6-sentyabrdan birga yashamayapmiz. Sababi men sobiq xotinimning qing'ir ishlaridan voqif bo'ldim va u bilan qat'iy ajrashishga qaror qildim. Uni shu zahoti bola tilidan ko'rsatuvdan ham haydadim. Oradan bir oy vaqt o'tib ko'rsatuvimni tiklash uchun yangi boshlovchi tanlash maqsadida casting e'lon qildim. Izlanishlardan so'ng tanlovim aktrisa Aziza Yoqubovaga tushdi. Yordamchim Nodir Yo'lchiyevga aktrisaning kontaktini topishni buyurdim. Topilgach, o'zim telefon qildim. Avvaliga Aziza rad qildi. Men vaziyatni to'liq tushuntirganimdan keyin Aziza shaxsan Ruxshonadan ruxsat so'radi. Biz birga ishlashga qaror qildik. Aniq kuni yodimda yo'q. Taxminan oktyabr oylarida biz to'plandik va bola tilidan ko'rsatuvini tikladik, deydi u.